So'm 200 chiqadi deb o'tirgan. 180. 2 kilo o'zi, 197 kilo chiqdi. Agar do'q qarin bo'lsa, to'g'ri. To'q qarin hozir yeyadilar. Birinchisi 197. Tushiraring aka. Pauza etib turaman. Ha, Sanjar ham o'lchab turibdi, xudo xohlasa. Ikkinchini российский порода ni o'lchab turmiz. Necha keldi? Ha, bunaqa kilosi ham bor ekan, yaramas. 202, 220 ga ko'rdim, buni qo'yadim man shu vaqt. 200 kilo. Российский. Chu. Suyak yeridanmi, usta to'g'ri? 2 kilo. Ha, черный пёстрый ni bolasidanmi? Limuzinimiz yine. Tarazachka. Aka, o'taring, asta asta asta. Ha, salgina. Beklang, uchadi bu hali. Sal turting. Ha, ozgina yur. Yur. Bir oyoq tushgan debdi. 203 kilo. 203, 204. Limuzinimiz 204 geldi. Shunday semirtirsak 10 mol. Bo'ladi, aylantirib kelib o'lchab. Birinchi safar tarazi xato ekan, 243 kilo. Necha kilo beribsiz? Hozir 4,5 kilo et tutdi bular. Ozanga ichinami? Ozangacha kunlik. Yo'q, durmadi. Yo'q, 43 emas. 227. 227 bir raqamdan bilib turadi bu. Buni turib, hozir tarazingiz. 201. 201. Alapar 227 kilo chiqdi yine. Bu eng ozag'ani shu bo'lishi. Hadi beni bosma. 274. 70 kilo. Yine limuzin 70 kilo вес olibdi 40 kunda. Ba'zi zatlar, mazatlar Chizsan o'zing. 38 kun. Yine terazi xizmati bo'lsang, shu брат ga aytaverasizlar.